باش تك السلام عليكم حمّا جا بوغونجي تيمايمس يعني موضوعيمس بوست كريس سكويل سكويل نما وات ترجمasını biliyoruz. Birinci bu madde tercümanı bloğanı yaxşı. Tak, kaç tildeydi uzu bu? Noklamız, notamız. İyi bu madde uzunumuzu anlatımımızı koyamız. SQL, tegishli ma'lumotlar bazasini boshqarish tizimi tomonidan boshqariladigan relatsion ma'lumotlar bazasida ma'lumotlarni yaratish, o'zgartirish va manipulyatsiya qilish uchun ishlatiladigan deklarativ dasturlash tili. SQL o'zi bilinglar dasturlash tili ekan. Shu dasturlash tili orqali ma'lumotlarni nima desa bo'ladi, saqlash, o'sha kirishlash, kerakli ma'lumotlarni saqlab, keyin o'sha Madde frontend backend'den keyin ular madde o'sha ma'lumotlarni yetkazib berish uchun foydalanadigan til ekan. Shu SQL'ga aloqador PostgreSQL'ni ko'rib o'tamiz bugun. PostgreSQL ofitsial veb-saytiga kirdim. PostgreSQL the world's most advanced open source relational database. Hop. PostgreSQL ishlatilish anaqa Başta dokumentasyası buluş gereği. Kareler, download about documentation. Bunu koyup çıkalım. Birinci o dokumentasyasını koyalımız. Pusto iken. Git de korsa bana. Hop. Otkız işte. Download ke otamız de. İbiyatı. Windows ke joyge. Bitti otamız. Windows çıla uçunum işte. Joy buluş gereği. Bana. Download. The installer. Diyen joyde. Mali de uçtu otkızlar yeni narsası var. Anamdı macOS için, Windows için. Linux için maçtan ofisyen otkız olası ile boladı. Mali de ofisyen şot otkızlar Linux, macOS, Windows, Apple, Ubuntu gen borç kere katladı. Hop, şimdi işletip koramız. Otkız genelden keyin hemen nasıl rol kere uşa. Mali de bozkıçlarını, mali de başka videolarda var. Ben onu unutup bugün Shuning uchun videosini nima deydi ololmayman. Hop. Projects degan papka ochamiz. Bugun prosta nima deydi kod yozib ko'ramiz. Papka SQL yozamiz. Postgres ishim kerak edi. Hop. Git 5 da o'shani termin anaqa deydi Visual Studio ga o'sha kodni ochib qo'yamiz. I bitta SQL fayl yaratamiz. Postgres nokta SQL SQL madde Postgres tilda uchun mana shunaqa foydalaniladi. O birinchi o'rganadigan narsamiz database yaratish. Database yaratish qanaqa bo'ladi? Create natasiya ham hammasini katta harfda yozib ketinglar. Create database i database nomi. Nomi misol uchun test deymiz bu. Shu mashinani yopib qo'yamiz, qaranglar. Nima deydi, mana bunaqa chiziqcha bilan mana bunaqa anaqa nuqta virgul bilan yopib qo'yish degani keyingi safar nima edi? O'sha databazaga tushirganda shu уже tugallanganligini bilish uchun bo'lmasa juda katta ishga xatolar bo'lib ketadi. Ikkinchisi databazaga ulanish. Qaysi databazaga? Mana qasi, mana shunaqa, misol uchun Mino deysizlar, slash c deysizlar i любой yaratgan databazalar nomi. Misol uchun test. Boshqalarda mana bunaqa bo'lishi mumkin. Slash c bo'lishi mumkin. Manda aynan mana mana shunaqa keyingi safar любой shunaqa любой databazalarga ulanib ketishi mumkin. Keyingi komanda xuddi shunaqa slash da dt desanglar dt desanglar o'sha Database ichidagi table'larni qaysi table'lar borligini ko'rsatib beradi. I yetgancha table qilib yozibdi. Create table users deymiz. Table o'zi nima? Tasavvur qilinglar, qanaqadir ma'lumotlar turi bor-da. Ma'lumotlar emas, endi misol uchun saqlash uchun hamma narsani bitta joyga saqlab qo'ymaysizlar, misol uchun
produktlar kese, ana adamla login bu kırsa, hepsi bitecek yığın mıydı? Alıkoda yığılardı. Şunun için table'la yaratılgan. O şey user'ların misal için faydalanan malumatı numası buladı. User. ID'si buladı. Kakras yana tipleyen mod bitamız. User name buladı. I age. Misal için age. Abi mamut kodilik. Abi oğlu mamutca başka masası ya. Yok ha etkence mamutca slash c digen joy. Burası uzun yazısıyla. Kaysi databazı ki boğulun gelinlerine kursu bir rolüydü. Abi şimdi tiple. User ID yozgan edildin ki unga misol uchun UUID deyishim mumkin yoki misol uchun serial primary akkot deb yozmoqman serial primary key bo'l virgul virgul qo'yib ketish kerak har bitta nima deydi column ochgandan keyin mana shu narsa table ichidagi narsa column deyiladi ichidagi anaqa chiqib tushundinglar keyingisi username var char degan bor. Ichiga misol uchun 30 deydigan bo'lsak, 30 qator nima deydi? 30 qatordan oshmaslik kerak. I not not null desela, ya'ni pustoy bo'lishi kerak emas degan. Obligatsiyaga kelishi kerak degan. Var char. Hop, age integer degan anaqasi ham bor, tipi integer mana shunaqa int not null degan narsa bor. Mana shuni endi nima deydi? Hozir tashab ko'ramiz. Tak kopya qilamiz. Xo'p, birinchi bo'lib mana shu tepadan kopya qilib chiqamiz. Create database test o'zini. Xo'p, yuruz uchun nima qilish kerak? Любой bitta sim deb ochamiz. Videomiz 7 minut. Любой bitta sim deb ochamiz i komandani ket. PSQL так кичкене да PSQL PSQL минус U Postgres отамыз и бутты пароль сөйледі паролі сіла анықа installation оша мейді урнат оған еда да ұшта пароль елзі кірткен дейді ұшта пароль мен шотки кірасыла мана паролім машинақ оп in slash c дейдіген бұсы Вы подключены к базе данных Postgres как пользователь Postgres. Пользователь, вообще, user, узем Postgres. Default Postgres, правда. И датабаза, узем Postgres, правда. Я не знаю, что я не знаю, если Postgres, я датабаза, вот он. In slash c, димас, тест. Подключиться, да. Чинки тестинг, я, давай, датабаза, мы сделаем. Бита датабаза, я там, create. Data base test deymiz bum hop yaratildi bo'ldi endi slash c deydigan bo'lsak biz haligacha postgresdamiz u databazaga o'tish uchun slash c test deymiz bum bo'ldi endi slash c test nima deydi biz test databazaga ulanib bo'ldik Endi qaranglar, slash dt esingizda bo'lsa, bu komanda bizga qancha nima deydi, table borligini ko'rsatadi. Hozir biz test databazasimiz, slash c desak, mana shu masalan testamiz. I bu yerda отношениенин найдени deyapti. Ya'ni bitta ham table yo'q hali. Xo'p. Endi table yaratadigan bo'lsak, mantiqki table kopya qilamiz. Yana esingizdan chiqib qolmasin, mana shunaqa narsani qo'yib ketinglar. Juda vajni. Bo'lmasam shunda tabga bosinglar ham nima deydi, indamay o'tib ketishi mumkin. Qancha xato beradi. Hop, endi bitta start qilish uchun o'pamda qilamiz. Hop. I bo'ldi, create table bo'ldi. Endi yana bitta slash dt deb tekshiradigan bo'lsak, bu nima bo'ldi? Hop, ana. Qaranglar. Clear degan komandasi bormi buni? Clear. Yo'q, yo'q ekan. Hop, mana yangi databaza tushdi. Public databaza ekan, public. Ya'ni nima deydi? Ochiq i users. I qaysi pozitsiya nomidan Postgres. Hop.
Bunu konu botuk ettik. Endi bu prosta ko'rgan bo'lsanglar, prosta quruq. Anaqa. Table o'zi. Bu table endi ma'lumotlar qidirib kelish uchun select deymiz. Hammasini from user deymiz. User kichkina da bo'ladi user. Kopya qilamiz. Shortga hoppa, bunu tashıyız. Bold. Select all from user çıktı. User ID'si borken, yani user ID diyen kolumunu borken. Username'ı e age. Bizak kutken narsa. Bu hamas pustu oturup da en tolur için insert into table nom users house içi de user ID diyemiz. Tak user ID ozu serial bu keladi. Username age values kattada values to açığı ne demem uzun umman nima deydi kattada umuma yazmayman. Burası sizlarga shunaqa o'rganinglar deb aytishim. Shunaqa deyishim uchun kattada yozib turibman. Values deyman i username ga misol Abbas, Abbas, age'im yaşım 13, 14. Bol. Şunu kopya kolamız. Karşı insert into onu için değil. Select all from users yani için değil. Öyle şimdi bu içe. Ctrl i. Ne oldu? Çımadım. Çımadım. Aha. Dö, kopya. Ve boom. Insert bolu. 0, 1. Hop, select yani select qiladigan bo'lsak, bo'l, ma'lumot tushdi. User ID'si 1 bo'lib tushdi. Username Abbos bo'lib tushdi. Age 14. O'sha nadida ma'lumotlar bor. Keyingi o'rganadigan narsamiz update. Ha, aytgancha, mana selectda nima deydi, ichini ko'rish kerak. Select misol uchun user name from users deymiz, de. Shuni kopya qilamiz, tashab ko'ramiz bu. Bo'ldi, username. Shunaqa nima bo'ladi? Faqat bitta kolumnadan yo'q, 2 ta, 3 ta shunaqa qidirib chiqsa bo'ladi username. Misol uchun username u menga age kerak. O'zi o'rganadigan narsasi juda ko'p. Juda men anaqa bilmaydi. Ishqilib ko'p narsada. Hop, keyingisi update. Update yozasizlar kings table no users kingisi set qaysi kolum hop qaysi kolumga misol uchun h qo'ymoqchiman h kingisi nima deydi h teng emas h this yo h endi botga qiymat berib ketamiz misol uchun 20 demoqchiman i where degan narsa bor ya'ni where o'sha if degan narsa agar nima de users yo'q naqa bo'lmaydi agar misol uchun user name teng bo'lsa Abbosga ya'ni Abbosga teng bo'lgan userlarni age ni 20 ga tenglab qo'y deganman bo'ldi paste qilamiz a voy barobar qolib ketibdi-yu age kopya qilamiz и tushiramiz. Bol. Update bol. Уже понятно. Понятно, что o'sha bizga xohlagan ma'lumot kelib tushdi. Xo'p, endi tekshirib oladigan bo'lsak. Select all from users. Boom. Mana age 20 ga teng bo'lib qoldi. Bu bilan hamma anaqa neydi? Kalınlar kısabı. İ ahirgisi delete. Delete users. Şuna kalmadı. Manda kısayım ola da taşımasam. Update users. Delete age. Şuna kısa ola da mı ozu? Kızım. Yok. Hukum. Hukum asılken. Kulas. Agar table uzun çok taşamak için bu sile. Ola ola. Drop table users. Sizga bol. Kopya qilamiz, tashab ko'ramiz. Bu. Bol, drop table bo'ldi. Ya'ni hozir select
all from users deyilgen bulsak, yok. User deyilgen narsa yok. Data bilanan tekşir olsak, yok. Hop, yana anaqa içide malumatlardan uçup taşıyam koymadık. Sırazu, madide drop table bulup gittik. Bum. Hop, endi delete from. Delete koyma. Xuddi update ga o'xshagan narsa. Faqat prosta o'tam shart berib ketaman. Delete from users where user ID teng birga. Hop. Hop, tashaymiz. Bum. Bol delete 0. Nima kerakligini bilasizmi? Chunki select all from users deganda ID si pustoy. Maqsadi yo'q ekan. Shuning uchun mana shuni nima deydi? Mana kopya qilib olamiz, tashlaymiz. Tushiramiz. Tak, insert bo'ldi. Qayta ma'lumot qo'shildi. Mana shu narsani kopya qilib olamiz yana. I tashlaymiz. Tekshiramiz. Delete 1. Bittasi o'chib ketdi. Select all from users deydigan bo'lsam, pusto. Bo'ldi menimcha. Shu yana ko'rinadigan narsalar ko'p, yana alter table degani ham bor. Qisqacha ko'rsaman, alter table drop drop column. Drop column. Misol uchun age. Nima qiladi bu? Alter table, ya'ni o'sha tablega o'zgartirish kiritish, imina tablega o'zi va dedi, change qilish i drop column, qaysi columnni o'chirib tashlash, u degan misol uchun u hamma userlarni yoki age o'chib ketadi. Ya'ni age umuman bo'lmaydi, yoki username ham yoki plus qaysidir. Kopya qilib tekshirib ko'ramiz. Ошибка синтаксиса положение column. Qanaqasiga? Drop column shunaqamidi? Qanaqa bo'ladi? Qani ko'rib olaychi bitta. Hozirda ko'rib olay. Har doimgi traditsiyamiz esimdan chiqib qopti. Alter table degandan keyin drop column degan joy to'g'ri. Alter table degandan keyin qaysi table nomi? Drop column age bu. Noqlamiz. Obbo yana postni post menga kirib ketdim. I boom. Alter table bu bo'ldi. Hop. Kordela in select all from users deyilgan bo'lsa, bum, bol, h tik tugi bilan o'chib ketdi. Ya'ni nima deydi? Nechta ma'lumot bo'lsa ham bo'ldi, hammasini age pustoy bo'lib ketadi. Ya'ni alter table anaqa users update column degan joyi ham bor. Update column. Masalan, h set no. Adashmasam shunaqa. No, tring. Adashmasam shunaqa ishlash kerak. Tak, update column degan yo'q ekan. Shu edi. Ortiqcha narsani ham ko'rib ketdik. Agar video yoqqan bo'lsa, bitta like. Obuna bo'lmaganlar tezgina bitta obuna bo'lib qo'yinglar. Kanal rivoji uchun ko'rishguncha xayr keyingi videolarda.